Assalomu alaykum paxtavodimiz mehribon xalqi. Hammani mehribon deb omali qora niyatlarda ham mehrlik qo'yapti. Xudo xolasa sekin-sekin ishlanuvchan boshlaydi. Hozirlik kelgan ishchilar bilan tanishtirib nima qilib qo'yaman. Avvalambor bundan boshlaymiz. Hali Rossiyaga borib, endi uni tushunadi. Nimagaki biz Rossiyaga borsak, unda ruschani bilmardi, ruscha gapir derdi. Xitoydan so'raymiz mana. Salom. Salom. Bizda Misra. zo'r. Zo'r. Ana. Xitoylik ham o'zbekchani gapiryapti. Buyoqqa bitta like bosib qo'yasizlar endi. Xitoyda o'zbekchaga o'rgatyapmiz. U o'ta zo'r-u. Hurmatli podpischilar, hozir ko'rsatib qo'yamiz haligi faollarni olganimizni. Birma-bir ketdik ko'rsatib qo'yamiz. Ketdik. Ha, xudo xolasa haligi hamma olganlarimiz bilan ishlayapti. Seni bormi? Telefoni qani? İsmingizni nima dedingiz? Mana nima oldu? Ha? Husniddinimda. Mana boshida turibdi mana. Husniddinimdan 0882. Mana Husniddinimdan omad, olov, keyin mana mayaqlarda ham ko'rinadi, ashtaqalarda olganmizda. Uni haligi bir marta yozib turib, keyin yozmaganlar yo'q. Ketdik, mayaqdan ham ko'rsatamiz. Yo'ldashboyevni? Yo'ldashboyevni mana Yo'ldashboyevni 07 omad yaxshi, chapak ekan, olov ekan, mana shunaqa qilib yozganlarni olganmizda. Hurmatli aligindaqalar, hali o'zimizni chaqirib olmaganmiz buni. Endi bir marta yozib qo'yib turib, keyin yana bitta narsa mana bittasi mayda nima debdi? Umuman yozmagan odam tapiska ham bo'lmagan ekan. Senin sizniki nima edi? Hasanova. Mana bu Hasanovani ham ko'rsatamiz. Hasanova. Mana Hasanova ham bor ekan, ishlarga omad, zo'r. 5-6 marta yozganlarda odamlar mana shunaqa narsa, hali hamma zo'r bo'lgan, bittasini ham tanimayman bularni. Ashta qilib chaqirganmiz. Endi prosta bu yerda haligi odam ko'payib ketdi. 30-40 ta odam olinadi xolos. Shunaqa tepada bolalar ham ishlayapti, juda ko'rsatib qo'yaman uni. Mana menga bunday kelsak, nima edi ukatingiz? Ha, mo'mi? Mana mo 20 ta mana mo bola ekan, mana mo. Ukam. Biz mashaqalarni chaqirganmiz-da, rostamikan, mana hammasini ko'rsatdim. Sizniki nima edi uka? Kerali.